Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Sizlar BJZ YouTube kanalida bo'lyapsizlar. Bugungi videoyimizda do'stimning настройка sida o'ynab ko'rdim. Necha yillik опыт ga o'xshayapti. Kelinglar, sal tezroq qilib qo'yaman, sizlarni ho'llayvermasdan kuttirib, o do'stlar. Do'stlar, Kiredzen do'stimiz YouTube kanallarga obuna bo'lib qo'yasizlarmi? Ular 1K bo'lishini niyat qilyaptilar. 1K ularning niyatlari. Kelinglar, 1Kni ularga добить qilib beramiz. Obunachilar, mana shu нереальный headshot. Oson. Obunachilar, kelinglar, bizda ham 1K bo'laylik. Iltimos. Men 1Kni ko'p kutyapman. Obunachilar, agar Kiberzenni YouTube kanallarida 1K bo'lsak, любой bitta obunachiga 100 emas. Ular juda saxiylarda, o'shanga 100. 10 ta obunachimga beraman deyaptilar. Hali 1K bo'lguncha keyin ko'rasiz hali deyapman. Kelinglar, biza ham хотя бы jicha o'taylik. Kiberzen. Qanaqa o'ynadim? Do'stlar, agar shu video 20 ta like yig'sa, man Kiberzen bizga настройка berdi. Kiberzenni anavi kommentariyalarga yozsanglar, личка larni beradilar, личка larga yozsanglar, настройка larni beradilar. Oxirida зажим qilib tashladim.